устазы, гипнозы, яғни гипнотерапия услуги, халқаро коучинг услуги, халқаро ICU ва ICTA бўлсаларингиз керак, организацияларнинг вакили бўламан. Халқаро тренерликка ўқидим. Яғни тренерликка ўқимай туриб дарс бериб бўлмайди-да ўзи. Тренерликка ўқидим. Курсларни тугатдим. Ҳамма нарса бор, қўрқув ҳам бор, қўшилиб биротўлади. Дипломлар бор, сертификатлар бор, қўрқув ҳам бор. Ахир бир нарса қилиб 4 йил олдим, очдим ўзим мактабимни. Ва 4 йил ичида 10,000 дан зиёд ўқувчи чиқарибман бутун дунёда. 5та давлатда мана бундай жонли учрашувларни уюштирибман. Туркия, Дубай, Ўзбекистон, Россия, Исроил. Ana shu 4 yil ichida bilasizmi, siz dasturingizni o'zgartirsangiz, imkoniyatlar ham kirib kelaverar ekan-da. Haligi hech qanday obrazovaniyasiz, televideniyega chaqirishdi, o'zimga proyekt berishdi. So'z kuchi deb nomlangan proyektni yaratganman, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Shu proyektni yaratdim, qanday yaratdim? Yaratdim. Dasturlar o'zgargandan so'ng imkoniyatlar kirib kelaverdi o'zidan-o'zi. Undan tashqari, Isroil davlat radiosida, birinchi radiosida istoriya uspeha muvaffaqiyat tarixi deb nomlangan передача bo'ladi. Sizlar mendan ko'ra ko'proq eplay olasizlar. Nega? Chunki meni Isroilda hech kimim yo'q edi. Aslan bo'yicha qarindoshlaringiz bor. Undan 10 karra eplay olasizlar. Sizga to'sqinlik qilayotgan sizning dasturingizni biz bugun yechamiz. Ana shu uchun kelganman shu yerga. Isroildan keldim. Hamma bo'lsangiz topib yechib tashlaymiz. Ana undan so'ng zolotoy pinokni men beraman sizlarga ruxsatinglar bilan, xo'pmi? Bordaringizga shukr. Va bugungi ong osti dasturlarimizni bitta-bitta topib, ichki kovlashni boshlaymiz.